Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Yangi polli taxtalarimiz kelgan. Ko'rishinglar mumkin, sifatlari a'lo darajada. Qalin polli so'ragan akalarimiz uchun sifati a'lo darajada. Ko'rishinglar mumkin. Qalinligi 2,7 qolgan. Eni 11,5. Qolgan uzunligi 4 metr bo'ladi. Sifatlari mana shu ko'rib turgan darajada bo'ladi, a'lo darajada bo'ladi, xudo xohlasa sifati. Orqa oldilari to'rtburchak holatda bo'ladi. To'g'ri, mayda butoq ko'rishinglar mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar polli taxtalar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, pastda nomerlarimizni qoldiramiz.